Assalomu alaykum azizlarim. Bugun sizlarning talab istaklaringizdan kelib chiqib, sizlarga uy sharoitida parvarishni qisqacha bo'lsa-da ko'rsatib o'tmoqchiman. Demak, birinchisi, eng asosiysi bu yuz yuvish. Yuz yuvish vositalari uyingizda yo'q ekan, demak, bu vositalarimiz yaxshi ishlamaydi. Yuz yuvish uchun ham har xil bo'lishi mumkin vositangiz. Ya'ni barcha turdagi yuzlar uchun, quruq yuzlar uchun, ta'sirchan yuzlar uchun va yog'li, muammoli, ugrili yuzlar uchun yuz yuvish vositalaridan doimiy foydalaning. Keyingi bosqichimiz esa bu toniklar. Toniklarni yaxshi ko'rishimni va astoydil har doim tavsiya qilishimni bilasizlar. Toniklarning ham turlari ko'p, teri turingizga moslab tanlab beriladi. Bu yerda ikki xil tonik barcha turdagi yuzlar uchun va juda ham quruq yuzlar uchun toniklar albatta ishlatib yuring. Keyingi eng muhim etaplarimizdan va bu bosqichimizni ko'p ayollar esdan chiqarib, sakrab tashab ketadigan bosqich bu sivrotkalar. Ya'ni sivrotka teri osti to'qimalarini tiklanishiga, namlanishiga, oziqlanishiga yordam beradi. Krem ishlolmaydigan qavatlarda sivrotkalar a'lo darajada natija ko'rsatadi. Sivrotkalarning ham turlari ko'p. Dog'li yuzlar uchun antioksidantli, vitamin C, immunitet ko'tarish uchun sivrotkalar, barcha turdagi terilarni namlantirish uchun gialuronovoy sivrotkalar va lifting effekt beradigan, ajinlarni yoyib, yuzni yoshartiradigan sivrotkalarni tavsiya qilib qolaman. Sivrotkalarni kuniga 2 mahaldan 5 mahalgacha surish mumkin. Ya'ni har tahoratdan keyin sursangiz, yana ham a'lo natijaga erishasiz. Va kechqurungi parvarishimizning oxirgi bosqichi bu kechqurungi kremlar, ya'ni nochnoy uhod, nochnoy kremlar. Bu ham teri turiga mos, dog'li yuzlarimiz uchun maxsus kremlar, aralash, ya'ni kombinirованный yuzlarimiz uchun maxsus kremlar, o'ta quruq yuzlar uchun maxsus kremlar, yog'li yuzlar, oqsizroq kremlardan, ya'ni ko'proq namlantiruvchi kremlardan foydalanish kerak. O'ta quruq yuzlar esa ham namlantiruvchi, ham oziqlantiruvchi, ya'ni tarkibida yog' aralashgan tabiiy yog'lar. Azizlarim, bu kremlarni tanlashda adashmasligingizni tavsiya qilaman, chunki tarkibi juda ham katta rol o'ynaydi. Yuzingizda yaxshi natija ko'rsatish uchun mana shu kechqurungi parvarishni doimiy qilib yursangiz, 2 haftaning ichida a'lo natijalarga erishasizlar. Va butun dunyo kosmetologlari jar solib mijozlarga yetkazib berishga harakat qilayotgan narsa. Mana bu narsasiz umuman ko'chaga chiqmanglar. Ultrafiolet nurlariga yuzinglar, teringlar, qo'l terisi, bo'yin terisi uchramasligi uchun albatta SPF kremlardan, ya'ni sunscreenlardan foydalanib yurish kerak. Demak, buni etapi ertalab umyvalka ba'zi holatlarda shart emas. Yuzinglar quruq bo'lsa, tonik обязательно artib olasizlar, sivrotkalarni surib olasizlar va keyingi etap bu SPF. Mana shu etapda ko'chaga chiqib ketsanglar ham bo'ladi. Agar siz dekorativniy kosmetikadan foydalanaman, makiyaj qilaman desangiz, SPF dan keyin har qanday albatta tarkibida silikoni yo'q tonalkalardan, ya'ni buni ham mutaxassis tavsiyasiga binoan CC tonalkalardan, ya'ni yengil tonalkalardan foydalanishingizni tavsiya qilib qolaman. Har doim chiroyli, go'zal, ухоженный bo'lib yurishni xohlasangiz, to'g'ri mahsulotlardan foydalaning va albatta mutaxassislar maslahatiga rioya qiling.